Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sanangiz 2025-yil 9-may. Shu g'alaba bayrami bilan men tabriklayman. Shu xotinlash va qadrlash kuni bilan. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 2,40 bo'ldi. Tagi pol bo'ldi 3,5 sm qalin poldan, bort 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 1,10 bo'ldi. Damazga taqib berdik. Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerda? Qoraqalpog'iston Respublikasi Mang'itdan. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul Ha? bo'ldi. Ha, ma'qul. Ko'ngizdagini bo'ldimi? Парковка, elektromontaj bilan hammasi bilan qilib berdikmi? Ha, bari. Hammasini qilib berdik. Ya'ni ballonni o'zimiz tushirib, o'zimiz qo'yib berdik metanni. Ha, bari joyida. Necha so'm oldingiz? 9,5. 9,5 million hammasi ichida oldingiz. Ha? Tabriklayman, брат. Ha, Keyindan rahmat. shamol bo'lsa, yaxshi kuningizni ishlating. Ha. Surat kelsa, ha, pritsepimizni donishtirib o'tamiz. 3,5 metrlik qalin poldan qilib berdik. Rangi мокрый asfalt. Yana 3,5 metrlik, 3,5 santimetrlik qalin poldan. 1,40 ga 2,40 размер i. Yaxshi stollar bilan qo'yib berdik. Shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Pritsepimiz tayyor pritsepimiz bor, заказ pritsepimiz bor. Traktor pritsepi risollaridan 1,5 tonna bemalol ko'taradi. Romlari швеллер, Lasetti 15 yangi balonlar bilan. Krellar juda ham mustahkam, qalin krellarda. Yana bu yerda kuzov nomeri, yana bu yerda yana бирка si, yana zanjirlari bilan, замок lari, парков, заводской парков lari bilan. Bu ikkinchi navbatdagi Damazga sotilgan pritsepimiz. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritsepimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.